Ayasi. Voy, Qanday san oylik olib keldim mana ko'pgina. Dadasi, oling, oling pulingizni. Umuman oling, ko'zimga ko'rsatmang. Voy, pulga allergiyam bor. Hamma yo'g'im qichishyapti. Voy, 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 voy. Oling, cho'ntagingizga soling pulingizni. Voy, voy, vahima qilma, solib qo'ydi. Yomon ko'raman men pulni. Pulni qo'y, alada ishlatib keling. Menga yoqmaydi pul. To'pa qildim men. Hay, bo'pti, choy damla. Ha. Menga qaragin. Birov eshitmasin, man senlar deb ishlab yuribman. Ko'ylak po'ylak avval. Dadasi, garderobim to'la kiyim. Umuman menga pul ko'rsatmang. Ashuncha kiyimim nima qilaman? Isrof qilamanmi? Kerak emas menga pul. Qanaqa odamsiz? Hop, hop, hop. Isrof qilamanmi Hop, hop, hali? hop, ishini qilib. Man kelin joyasi. Ha, dadasi. Mononga hech tilla oling. Dadasi, 70 kilo tillam bor. Yana qancha olishim kerak men tilla? Meni kim deb o'ylayapsiz, dadasi? Soling cho'ntakka pul. Soling. Tezda solingchi. Hop, hop, o'zingga ketir. Bo'ldi, yetadi. Qaytib menga pul pulingizni ko'rsatmang. Dadasi, men siz deb kelganman. Hurmatli ayollar, bu tushmasmi? Iltimos, mashina bo'linglar. Masra ayol.